Menga ko'p kishi aytadi, nima uchun ayollarni yomon ko'rasan? Aslida men ayollarni yomon ko'rmayman. Men fohisha sifat ayollarni yomon ko'raman. Chunki men ayollarga bir kun to'shakda yotadigan insonday qaramayman. Hozirgi zamondagi ayrim bir qo'shtirnoq ichidagi ayollar o'zini erkin his qiladi. Ya'ni o'zini erkak kishi bilan tenglashtiradi. Lekin vaholanki qiyin vaziyatga tushsa, yig'lashni boshlashadi. Bitta narsani tushun. Erkak kishi uchun pul topish, o'zini o'zi qoplash bu oddiy holat, lekin ayol kishi bu narsani qanaqadir достижение, o'zini o'zi katta tutishni boshlaydi. Bu aslida tizimning bitta programmasi, ya'ni erkaklarni quyiga tushirish, ularni yerga urish. Lekin jang bo'lsa, qanaqadir holatlarda faqatgina erkaklar kurashadi. Ularning ayollari boshqa joyda borib, boshqa muhabbat, boshqa narsani topaverishadi. Lekin tushun, agar jang bo'lsa, faqat ayollar urushsa, erkaklar qochsa, bu ular aytishadi, isnod, erkak kishi himoya qilish kerak. Lekin bu momentda o'zlarini himoya qiladigan joyda o'zlarini o'zlari erkin his qilishlarini talab qilishadi. Men haqiqiy erkak sifatida ayol kishini ta'minlashni, uni ma'lum mas'uliyatni bo'ynimga olishga tayyorman, lekin bu narsaga javob beradigan, bu narsaga tayyor turadigan ayol kishini topish hozirgi zamonda qiyinlashyapti. Yeah, drinking dope turned me to a superhero.